Ukrainadagi so'nggi vaziyat. Do'stlar, Rossiyada turib O'zbekistondagi yaqinlaringizning plastik kartalari va telefon raqamlariga Wi-Fi to'lovlari hamda kommunal to'lovlarni amalga oshirish uchun maxsus ilova. Halol Pay ilovasi. Play Marketdan yuklab oling. Ilova silkasi Abissaniyada. Qobuldagi Rossiya elchixonasi binosi yonida portlash sodir bo'ldi. Tafsilotlar aniqlashtirilmoqda. Germaniyadagi cherkovlar Ukrainani qo'llab-quvvatlashga chaqirdi. Germaniya ruhoniylari o'zlarining Mavlid bayrami munosabati bilan so'zlagan nutqlarida Ukrainani qo'llab-quvvatlashga, shu jumladan qurol-yarog' yetkazib berishni davom ettirishga chaqirdilar. Ular urush va zo'ravonlikni qoralab, Ukrainani Rossiya bosqinidan o'zini himoya qilish huquqiga alohida urg'u berishdi. Qora dengizning Turkiya qirg'oqlari yaqinidagi yuk kemalarining birida portlash sodir bo'ldi. 16 kishini qutqarishga muvaffaq bo'lindi. Kema kapitani bedarak yo'qoldi. Voqea tafsilotlari o'rganilmoqda. Vladimir Putinning ta'kidlashicha, rossiyaliklarning 99% vatan manfaati yo'lida hamma narsani qurbon qilishga tayyor. Rossiya davlat rahbari Vladimir Putin rossiyaliklarning katta qismi o'z mamlakati uchun hamma narsadan voz kechishga tayyorligini ta'kidladi. Putin bu haqida Rossiya telekanaliga bergan intervyusida aytib o'tdi. Kimdir o'zini haqiqiy vatanparvardek tutmaganining ajablanarli joyi yo'q. Chunki har qanday jamiyatda avvalambor shaxsiy manfaatni, qandaydir shaxsiy rejalarni o'ylaydigan odamlar mavjud. Rostini aytsam, men ularni ayblamayman. Har bir inson tanlash huquqiga ega. Ammo asosiy qismga kelsak, 99% fuqarolarimiz vatan manfaati yo'lida hamma narsani garovga qo'yishga tayyor ekanligi men uchun g'ayrioddiy hodisa emas. Bu meni Rossiya o'ziga xos davlat ekanligiga yana bir bor ishontirdi va bizning odamlarimiz ham o'ziga xos. Bu Rossiyaning butun tarixi davomida tasdiqlangan va bugungi kunda yana bir bor tasdiqlanmoqda deydi Rossiya davlat rahbari. 2002-yilda Yevropa muqarrar ravishda gaz taqchilligiga duch keladi. Yevropa ittifoqi mamlakatlari o'g'itlar, metallurgiya, gaz kimyosi ishlab chiqarishning pasayishi tufayli iste'molning 40-50 milliard kub metrga kamaytirgan. Yevro ittifoqining gaz narxini pasaytirish va boshqa cheklovlarni maksimal darajada oshirish haqidagi qarorining o'zi chuqur, uzoq muddatli inqirozni, mintaqadagi beqarorlikni keltirib chiqaradi. Rossiya bosh vaziri o'rinbosari Buyuk Britaniya Ukrainaga 900 ta generatorni topshirdi va Ukraina qurolli kuchlariga 15 mingga yaqin issiqlik jihozlarini yubordi. Buyuk Britaniya mudofaa vaziri Ben Wallace'ning so'zlariga ko'ra, bunday to'planlar orasida issiq kiyimlar, uxlash uchun qopchalar va chodirlar mavjud. Parlamentga bergan bayonotida u Buyuk Britaniyaning Ukrainaga yordami sobit bo'lib qolishini ta'kidladi. Biz bu yil 2,5 milliard funt sterlingga teng yoki undan ortiq miqdorda harbiy yordam ko'rsatish mas'uliyatini allaqachon o'z zimmamizga oldik. Biz artilleriya snaryadlarini yetkazib berishni saqlab qolish, Ukraina havo hujumidan mudofa zaxirasini va boshqa raketalarni yangilash bo'yicha katta kelishuvga erishdik. Rossiya Ukraina bilan mojaroda o'z milliy manfaatlarini, fuqarolarini himoya qilib, to'g'ri yo'nalishda harakat qilmoqda. Vladimir Putin Rossiya narxlarning yuqori chegarasini joriy etishni qo'llab-quvvatlagan mamlakatlarga neft yetkazib bermaydi. Rossiya moliya vaziri Anton Sulyuanov Buyuk Britaniya mudofa vazirligi ukrainalik harbiylarni yangi yil bayrami bilan tabrikladi. Vataningizni himoya qilishdagi jasoratingiz va matonatingiz barchamiz uchun yorqin namunadir. Bu yil yangi yil bayramiga tayyorgarlik ko'rayotganda o'z yurti uchun kurashayotgan bu jasur erkaklar va ayollarni eslaylik. Ukrainaga shon-sharaf, qahramonlarga shon-sharaf, deyiladi vazirlik bayonotida. Rossiya Davlat Dumasi mamlakatdan ketgan rossiyaliklar uchun oshirilgan soliq stavkasini joriy etish to'g'risidagi qonunni ishlab chiqmoqda. Vyacheslav Volodin Ukrainadagi tinchlik AQShga bog'liq. Amerikaliklar harbiy va moliyaviy yordam bersagina, ukrainaliklar jang qilishi mumkin dedi Vengriya bosh vaziri Viktor Orban. Litvadan Ukrainaga berilgan harbiy yordam yil boshidan beri 300 million eurodan oshdi. Bu haqida Litva mudofaa vaziri ma'lum qildi. Novosibirlik faol
Putin'ning urush so'zi uchun javobgarlikka tortilishini talab qilib, bir o'zi piketga chiqdi. Ukrainaga nisbatan urush so'zini Putin 1 martda 22 dekabr kuni ishlatdi. Putinning atrofidagilar unga Ukraina frontidagi vaziyat haqida muntazam ravishda noto'g'ri ma'lumotlar berib, yomon xabarlarni aytmaslikka harakat qilishgan. Wall Street nashri nashrining xabar berishicha, Putin har kuni ertalab frontdan yozma briefing oladi. Unda doimiy omadga erishilayotgani va omadsizliklar bartaraf etilgan haqida yoziladi. Bundan tashqari bunday hisobotlarda ba'zan bir necha kunlik eskirgan ma'lumotlar ham bo'lishi mumkin. Chunki u Putinga yetib kelgunga qadar bir necha xavfsizlik kuchlari filtrlardan o'tadi. Ukraina ommaviy axborot vositalari Rossiya Kherson shahriga tunda yonuvchi snaryadlar bilan hujum qilganini ma'lum qilishdi. G7 davlatlari Rossiyaga hamda cheklovlarni aylanib o'tishga harakat qilayotgan davlatlarga iqtisodiy bosimni kuchaytirishni ko'zlashmoqda. G7 davlatlari moliya vazirlari bayonoti. Ukrainaning Kharkiv shahridagi Pushkin nomidagi rus akademik drama teatrining nomi o'zgartirildi. Oblast kengashi deputatlari qaroriga ko'ra, endi u Kharkiv akademik drama teatri deb ataladi. Kersindagi Rossiyaning raketa zarbasi oqibatida halok bo'lganlarning soni 8 nafarga yetdi. Belarus davlat rahbari Aleksandr Lukashenko Moskvaga uchib ketdi. U 5 kun avval Belarusda rossiyalik hamkasbi Putin bilan uchrashgandi. Bu Lukashenkoning Rossiyaga yil davomida amalga oshirgan 8-inchi tashrifi bo'ladi. Vladimir Putin: Rossiyaning maqsadi rus xalqini birlashtirish. Aslida hamma narsa geosiyosiy raqiblarimizning Rossiyani, tarixiy Rossiyani parchalashga qaratilgan siyosatiga asoslanadi. Bo'lib tashla, hukmronlik qildi. Ular doim shunday harakat qilgan va hozir ham bunga intilmoqda, dedi Rossiya davlat rahbari. Yangi yil arafasida Ukrainada komendantlik soati bekor qilinmaydi. Qoidabuzarlar hibsga olinadi. Milliy politsiya matbuot kotibi Rajab Toyyib Erdo'g'on yaqin kelajakda Anqara va Moskva Rossiyadan o'g'it eksport qilish bo'yicha choralar ko'rishga ishonch bildirdi. Turkiya rahbari shuningdek Putinning Qora dengizdagi don yo'lagi orqali Afrika mamlakatlariga oziq-ovqat yetkazib berishga e'tibor qaratish taklifiga qo'shilishni ta'kidladi. Belarus harbiy xizmatchilari Rossiya tomonidan yetkazib berilgan Iskandar S-400 komplekslarini ishlashini ta'minlashga to'liq tayyor. Bu turdagi qurollar bugungi kunda navbatchilikda turibdi, dedi Belarus mudofaa vazirligi. Rim papasi Ukrainadagi ma'nosiz urushni to'xtatishga chaqirdi. Ukrainaning hamkorlari energetika tizimini saqlab qolish uchun deyarli 1,5 milliard dollar ajratadi. Mamlakat bosh vaziri Denis Shmigal: Rossiya tez orada Eronga ilg'or ko'p maqsadli Su-35 samolyotlarini yetkazib beradi. Gap dastlab Misr uchun mo'ljallangan 24 ta qiruvchi samolyotlar haqida ketmoqda. AQSh Qohirani kelishuvdan voz kechishga ko'ndirdi. Ruslar esa samolyotlar uchun xaridorlar izlay boshladi. Eron Rossiya armiyasi uchun dron yetkazib beruvchiga aylangandan so'ng masala hal bo'ldi. G'arb razvedkasi ma'lumotlariga ko'ra, Eronlik uchuvchilarni yangi uchoqlarda o'qitish jarayonlari jadal davom etmoqda.